Xo'p, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Strah Buldurov. Do'stlar, mana mening Telegram kanalim, obuna qo'shishlarni so'rayman. Har xil promolar tashlab turaman, TDN turnirlar qilib. Mana bog'lar olgan promolar tashlaganman o'shalardan. Xo'p, undan biz Buldurovga o'tib olamiz. Xo'p do'stlar, mana bizda 69 balans bor. O'zi 80 edi. Hozir bitta kez ochib qo'ydim. O'shandan minus berib qoldi. Xo'p, unda biz nima ochamiz? Birinchi mana kiraylik. 29lik ko'k keysini bitta ochib ko'ramiz. Xo'p, eng pasi. Oho. 9, buniki 24, buniki 8. Eng tepasi 138 ekan bunda. O, yediradigan narsasi ko'p ekan lekin. Xo'p, mayli. Taktika qilib bittalik bosib, unda ketdik ochamiz. O'xshab o'tsa o'tmasa bitta to'xtaganda yaxshi berardi. Mayli, ja uncha yedirmadi, endi boshqa kesib o'tamiz. Ay, 25 nub kelinglar, mana shu nubdan bitta ochib ko'ramiz. Xo'p. Eng kami necha bo'lsa bunda? 8, 19, 8 ekan. 3 talik, 2 talik, 1 talik ketdik. Top qancha? 120. Oh do'stlar, ko'rdinglar o'zlaringiz, 120 tushdi. Hop, buni olib qo'yamiz. Yana bitta ketdik. Qancha bu? 15 minus. Yana bitta o'shandan ochamiz. Bu yaxshi berdi, ochib ko'rishlarni tavsiya qilaman. Qancha? 53 do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Bu qanday omadli kelyapti. 56 balans. Yana bitta ochaylik, oxirgisi shu. Oh, to'xtaganda. Mayli. 39 balans qoldi. Shaxsiy kabinetga o'tamiz. Bunda turibdi. PUBG'ga o'tib olaylik unda. PUBG'dan kelinglar, mana shu Merlin Kvertim o'shandan bitta olib ochib ko'ramiz. Xo'p, eng kami necha? Eng kami 4 ekan. Mayli, ochamiz, ketdik. Nishlar bosib turamiz. Eh. 4 berdi. Hop, unda boshqa keyslarga o'tamiz. Yana shaxsiy kabinet. Iloji bo'lsa mana shaxsiy kabinetdagi keyslar bergan keyslardan ochsalaringiz yaxshiroq narsa tushib beradi. 29 balans bo'lsa keysga o'tamiz. Do'stlar, mening birinchi videoyim. Ovoz past yoki boshqa narsalar bo'layotgan bo'lsa uzr so'rayman. Unda Apex ochib ko'ramiz. Apex hech yaxshi bermagan, lekin menga Apex boshqalarga bergan, lekin qancha? Oy, Apex. Buni screenshot qilib olamiz. Buni ham olib qo'yamiz. Hop, bizda 164 balans. Sapyorga kiramiz. 1.64. Xo'p, do'stlar, mana video omadli bo'ldi deb o'ylayman. Chunki zo'r narsalar tushdi. Bu yerda bitta va Standoffda bitta. Ikkalasini qo'ysa 223 balansimiz bor. Xo'p, do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan men Strah Buldurib bo'lib, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmangizlar. Aytmoqchi, mana shu videodagi kommentdan bitta oltmish yuzini aniqlayman. Shartlari obuna bo'lish, like bosish, kommentga albatta IDlaringizni yozib qo'ying sizlar. Hammaga xayr.